kun, uchinchi kun mehmondorchilik uchun yo'l olamiz. Mezbon esa Zebo xon. Ishtirokchimiz shirinlik tayyorlashdan tashqari taomlar tayyorlash borasida ham yaxshigina mahoratga ega. Kundan kunga ishtirokchilarimiz bir-biriga mahoratini ko'rsatib kelmoqda. Bugun ko'raylikchi, nimalarni qo'yiladi. Hammaga assalomu alaykum. Bugun mana Olov pazandaning 77-chi mavsumining 3-chi ishtirokchisiman. Ismim Zebo. Bozor qilishga keldik. Qani ketdik unda? Ano eriydigan, yaxshi eriydigan sirizam berib oling. Chamroq bo'lsin. Gram chamroq. Mayli bering, mana ishtina. Yaxshi, mana mashinam bering. Ko'katlardan mana kerak. Qo'z qorin olasiz. Ikkita olsam yetadi. Malina silam. Voy, bu rosa xafa ekanmi malinalar? Qulpini kerak edi, qulpini. Yo'q ekan. O'zi tayyor mana shu bor ekan. Mana uchun soqqa ekan. Banana ikkita dona olib olaman. Go'sht bo'lsa bo'ldi. Ey, to'xtinglar, to'xtinglar, Maggi olmayman. Dilorom va Kamila Maggi solishgan ovqatlariga. Ha, bunisi yo'q. Mana bunisini olamiz. Bunisini olamiz. Bugungi taomlarimga Maggi ziravorlardan salaman. Uyda ham bor. Endi qiyma. Mana qiymangizdan 200 gram berib yuboring. Tovuq file olsam kerak. Tovuq file bering, 500 gram. Bo'ladimi? Yuqori, o'rtada. Un kerak, 1 kilo. Ko'p ham bo'lsa yarim kilo ham bo'lardi. Jelatin olib. Qaymoq, tvorog. Margarin kerak emas. Sariyog' olish kerak, sariyog', sariyog'. Ro'yxatimni ko'rib olsam bo'ladi. Albatta bo'ladi. Hamma narsa oldim. Piyoz, sariyog', xamir. Shokolad olmaman bitta. Qulpini, cherri, pomidor, bodring. Почти bo'ldi. Bo'ldi o'sha bitta shokolad qopsa. Mana bozorligimni tamomladim. Endi uyga borib taomlar tayyorlashni boshlaymiz. Bugungi bozorlik juda ham ajoyib bo'ldi. Hamma mahsulotlarimni olishga ulgurdim. Esimdan hech narsa chiqib qolmadi. Eng asosiysi ulgurdim. 15 minutda ulgurmayman deb sal cho'chigan edim. Lekin 13 minutda bozorlikni qilib oldim. Uddasidan chiqdim. Assalomu alaykum. Yana bir bora qizlajonlar, yaxshimisizlar? Mana bozorligimizni ham qilib kelib oldik. Mana endi qizlar kelguncha shirin taomlarimizni tayyorlashni boshlaymiz. Qani, ketdik. Birinchi bo'lib shirinligimizni tayyorlashdan boshlaymiz. Men cheesecake tanlaganman. Cheesecake'imiz 2 soat qotish kerak. Shuning uchun birinchi bo'lib cheesecake'ni boshlab tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 200 ml kompot kerak bo'ladi. Men olchali kompot tanladim. Buni to'g'ri ichiga solib olamiz.
Kompotimizdan ichiga men tayyor eritib qo'ygan jelatinim bor edi. Shuni quyib olaman. Chunki hamma jelatin eritishni biladi, shuncha oldindan tayyorlab qo'yuvdim. Asta-sekinlik bilan jelatinimizni kompotimizga qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana bunaqa qolipchalarni tanladim men. Figuralari chiroyli chiqishi uchun shu jarayon bilan birgalikda men qolipimizga malinalarni joylashtirib chiqaman. Vaqtdan yutqazmay deysizda. Vaqtdan unumli foydalangan holda. Mana qolipchalarimizga malinalarimizni terib oldik. Endi tayyor bo'lgan jelatinli massamizni quyib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, keyin quyib olamiz. Jelatinlarimizni asta-sekinlik bilan chiroyli qilib quyib olamiz. Qolipchalarimizga bir xilda. Malinalarimizni ko'mib olishimiz kerak. Qoliplarimizdagi malinalarimizni taxlab, jelatinli massamizni quyib oldik. Endi muzlatgichga 20 daqiqaga qo'yib turamiz. Asosiy taomimizni endi boshlaymiz. Buning uchun bizga 500 gram tovuq filesi kerak bo'ladi. Qizdan kechirib chiqamiz, ichida suyaklari yo'qmi? Varmı? Filenin oralarını az-azdan kesib olamiz. Şirali bu piş üçün, ziravarlarımız yaxşı yetib barış üçün. Boşumuzdan arasıgı az-gün kesib yubaramız. Şimdi kopçigi sov olamız. Mana endi tovu filemizdanı magi ziravarları bilan toyintiramız. Bunun üçün bizdagi magi ziravarları kerek bo'ladi. Magi ziravorini nega tanlaganimni hozir sizga ko'rsatdim. Nima uchun bu ziravorni tanlaganim sababi, buning ichida hamma narsasi bor. Hamma ziravorlari bor. Ortiqcha narsa solishga hojat yo'q. Endi tovug'imizni magi ziravorlari bilan yaxshilab to'yintirib olamiz. Tovuq go'shimizni yozgin yog' solib olamiz. Tovuğumuz quruq bo'lib pishmasligi uchun. Tovuq filemiz ziravorligi to'yinib yetilgunicha kartoshkalarni to'rab turamiz. Magi ziravorimizdan ichidan mana shunaqa paket chiqadi. Bu bizga mahsulotlarimizni solib joylashtirib, duxovkaga dimlashimiz uchun yordam beradi. Eng kerakli mahsulot. Eng asosiysi taomlaringizni kuydirib yubormang. Magi ziravorimizdan yana ozgina ishlatamiz. Kartoshkalarimizga ham sepib qo'yamiz. Endi o'simlik yog'imizdan ozgina qo'yib yuboramiz. Tayyor bo'lgan kartoshkalarimizni maxsus paketlarimizga joylab olamiz. Kartoshkamizni ustidan tovuq go'shtini solib olamiz. Mana endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Tuz va ziravorlari yaxshilab aralashishi uchun. Mana endi paketimizni ichidagi havolarni chiqarib olamiz. Mana asosiy taomimiz ham deyarli tayyor. Buni endi 180 gradusga 50 daqiqaga qo'yib olamiz. Mana navbat soyigulikka ham keldi. Men soyigulik uchun chuchvara taomini tanlagan edim. Buni xamirini
qorib olishdan boshlaymiz ishimizdan. Endi ishimizni tog'or ichiga tuxum solishdan boshlaymiz. Buning uchun bizga bitta dona tuxum kerak bo'ladi. 50 gram suv, ozgina tuz. Bularni yaxshilab aralashtirib olamiz. Oz-ozdan un solib xamir qurib olamiz. Mana qizlajonlar chichvorani xamirlarini o'z qo'lim bilan tayyorlab olman. Yana ko'chadan sotib olib, olib ketdilar deb o'ylamanglar. Hammasi qo'l mahsulotlari. Yumshoqqina xamir qorib olamiz. Mana chichvoramizni xamirini tayyorlab oldik. Endi bu tinginuvchi, uning ichidagi mahsulotlarni tayyorlab olamiz. To'ragan piyozimizni tog'orachamizga solib olamiz. Yarimta piyoz yetdi. Piyozimiz katta bo'lganligi sababli yarimta piyoz yetdi qiymaga. Qiymamizni ozginasini olib qoldim. Bundan tiftel yasab olaman. Qolganini yaxshilab aralashtiramiz. Ozgina tapga ko'ra tuz solamiz. Mana qiymamizni tayyorlab oldik. Ziravorlar bir-biriga yetilgunicha salatimizni tayyorlab olamiz. Mana endi salatimizni boshlaymiz. Buning uchun bizga bodring kerak bo'ladi. Bodringlarimizni yarim oy shaklida to'rab olamiz. Bodringlarimizni to'rab oldik. Endi iceberg karamlarimizni maydalab olamiz. Endi konservalangan jo'xorimizni savolamiz. Ana endi dudlangan go'shtimizni ham yarim oy shaklida to'rab olamiz. Salatimiz deyarli tayyor. Bitta tuxum mahsulotini quymoq shaklida qovurib olsak bo'ldi. Tuxumlarni quymoq shaklida qovurib olamiz. Quymoqimizga ozgina suv qo'shib boramiz. Tabga ko'ra tuz. Quymog'imiz tayyor, endi pishirishni boshlaymiz. Tovomizga o'simlik yog'i qo'yib olamiz, ozgina. Quymoqlarimizni qovurib oldik, endi chiroyli qilib somoncha shaklida to'rab olamiz. Mana salatimiz tayyor bo'ldi. Qizlar kelgandan so'ng mayonezni aralashtirib, oldingizda tatib qilamiz. Hozircha muzlatgichga qo'yib turamiz. Mana endi shirinligimizni oxirga yetkazib qo'yamiz. Men bozordan quyultirilgan sut olmagan edim. Uyda borligi sababli uni qaymoqqa aralashtirib qo'yuvdim. Hamma ayollarimiz krem tayyorlashni bilganlari uchun men oldindan
aralashmasini tayyorlab qo'yuvdim. Ha, o'zimizga kerakli massasini olamiz. Kremimizni yaxshilab aralashtirib, krem holatiga keltirib olamiz. Endi ozgina vanilin savoramiz kremimizga xushbo'ylantirish uchun. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin asta-sekinlik bilan jelatinimizni qo'yamiz. Tez-tez aralashtiramiz. Mana kremimiz ham tayyor. Endi bo'yig muzlatilgan massamiz ustiga asta-sekinlik bilan qo'yib chiqamiz. Cheesecake'larımız değerli tayyor. Bunu tegiye peçonelerimizden oturup çıkamız. Mana şirinligimiz ham tayyor. Endi bunu muzlatkichga qo'yib turamiz. Qizli kelganda tortib qilamiz. Mana endi asosiy taomimizni davom ettiramiz. Buning uchun qo'zqoronlarni yarim oy shaklida to'rib olamiz. Mana qo'zqoronlarimizni to'g'rab oldik. Endi tovuq fileyimizni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Mana tovuq fileyimizni to'g'rab oldik. Endi bir dona piyozni ham to'g'rab olamiz. Mana barcha mahsulotlarimizni to'g'rab oldik. Mana endi qovurib olamiz. Chuchvara uchun suvni qaynatishga qo'yib qo'ydim. Hozir xamirini yoyib olaman. Xamirimizni yuqqa qilib yoyib oldik va endi chuchvaraga moslatib kesib olamiz. Mana chuchvaralarimizni mayda-mayda qilib tugib olamiz, mana shu shaklda. Mana qolganlarini ham xuddi shu shaklda tugib olamiz. Mana issiq yeguligimizni mahsulotlar tayyor bo'ldi. Endi buni qizlar kelgandan so'ng pishirib, oldiligiga tartib qilamiz. Shu bilan oshxonadagi ishlarimiz tugadi. Ana endi qizlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'ramiz. Chuchvaramizni sho'rvasi juda ham mazali bo'lishi uchun mayda ziravorlardan savolamiz.
oshxonada ishlash jarayoni o'ziga xos bo'ldi. Juda ham hayajonlandim. Qizlarga manzur kelarmikan, tanlagan menyuimdagi taomlarim hammasi ko'nglimdagidek alo darajada chiqarmikan deb sal cho'chigan edim. O'ylaymanki, uddaladim. Assalomu alaykum, sevgili telekanalda Olo Pazanda Realty Show'sining 77-ci mavsumi va biz bugun 3-ci ishtirokchi Zeboxonning xonadonlarida mehmondamiz. Assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? Xursandchiligim uzoqqa cho'zilmayapti deb Komilaxon yana qolib ketdilarmi aytibdi deyman a? Yo'lda adashib qoptilar. Gaplashdinglarmi? Kelayotgan ekanlar? Yo'lda ekanlar, kelayotgan. Juda ham yaxshi, kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa, unda boshlab turaveramiz, vaqt o'tkazmagan holda. Zeboxon, keling go'zalim. Keling, o'zingiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalom. Yani mendan qilgan bitta ko'yningizning dizaynini ko'ring, voy xudoyim, o'zim o'rgilik, chiroyli bo'lsangiz-da, hormang endi. Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Nimalarni qoyillatdingiz? Bizga yaxshi keldik. Bizga maza qilib keldik. O'zingizdan so'rasak. Mana chaqqonlik bilan mana sizlarni kutib o'tiribman. Chaqqonlik bilan sizlarni kutib o'tiribsiz. Yashang. Turkiston chaqqonlik bilan tayyorlab tashlang. Tayyor. Xo'p. Necha soatda tayyorladik? 2 soat 20 daqiqada qo'shimcha vaqtimdan ham foydalandim. Bozorlikni 13 daqiqada qilib bo'ldim. 400 ming so'm pul ishlatdim. Uzum o'rgilisidan shartta-shartta javob bersangiz-da, uzum o'rgili. Bo'ldi. Komilaxon hozir yo'lda kelyaptilar. Ularni ham ovqatlarini qo'shib olib kelyapti taomlarini. Yeymiz unda qornimiz och. Xo'p, topib ko'ring go'zalim. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi o'tiring. Qora qoling va men bugun tantanali ravishda choynakka shu sizga topshiraman go'zalim. Oling. Kelsinlar, qizlajonlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Amin, o'zim o'rgilaysizdan. Salatlarim sizlarni poylab, qachon yirikin, qachon yirikin mani deb o'tirib. Qolim salatingiz? O'zim o'rgilay, bering. Sizlarni baquvvat bo'lsin deb qutlamoqda. Go'shtlarga boyitilgan. Xo'sh-xo'sh. Antiqa salat qildim. Ya'ni nomi? Antiqa. Nomi antiqa salat. Ichi to'li go'sht deysizmi? Hoz erinmasin titib ko'raman, lekin qancha go'sht solgan ekansiz. Dudlangan go'shtlar bilan mazalari o'zgacha bo'lgan. O'zingiz baho berasizlar. O'zim o'rgilaysizdan. Bo'ldi, o'zingiz baho berguningizcha siz ikkinchi taomga tayyorgarlik ko'ring. Qop go'zalim. Xush kelibsizlar. Qizlar, Komila ham kelsinlar, davramizga qo'shilinglar. Sizlarga yoqimli ishtaha non sindiradiganlar bemalol olib sindirib yuvishingiz mumkin. Olinglar yoqimli ishtaha. Baqvat salat dedilar endi, bilmasam bu qanaqa ekan baqvat salatlari. Xo'sh qizlar, salatmi dotdi? Salat rasa ham zo'r chiqibdi. Mazali, chiroyli to'ralgan. Unga rasa yoqdi. Oldin yeb ko'rganmisiz bu qasoat? Yo'q. Yeb ko'rmaganmisiz. Siz shu yengillik bo'ldi. Xo'sh qizlar, kecha ham ogohlantirdim, bugun ham ogohlantiraman. Qanaqa fikringiz bo'lsa ham, shu yerda aytasizlar va intervyu paytida fikringizni o'zgartirmaysizlar, qabul bo'lmaydi. Agar aytishga xijolat bo'lsangiz, deyishingiz mumkin, men kamera bilan yolg'iz qolganda aytaman deb. Kelishdiki? Bo'ldi go'zalim. Sizga yoqdi ta'mi? Kamchiligi yo'q-ku? Yo'q, kamchiligi yo'q. Yoqimli ishtaha. Sizgacha go'zalim. Yaxshi, chiroyli. To'rashlari ham chiroyli, mazasi ham yaxshi. Hammasi joyida. Tuzi ham joyida. Menimcha ham joyida salat, yengil salat bo'ldi men uchun. Salatlari ham rasa ham zo'r chiqibdi. Mazalari ham, ko'rinishi, to'rashlari hammasi joyida. Kamchiligi yo'q-a? Yo'q. Menimcha go'shtli dedilar-ku. Dudlangan go'sht agar bilgan bo'lsangiz, mazasi boshqacha bir noodatiy ta'm beribdi. Bildinglarmi? Yaxshi. Oqimli ishtaha qizlar sizlarga. Men esa navbatni ikkinchi taomga beraman. Salat yeb ko'rdim. Juda ham mazali bo'lgan. O'zimga yoqdi. O'ylaymanki, qizlarga ham yoqqan deb. Antiqa salatimiz yaxshi. To'g'ralishlari, ko'rinishlari chiroyli. Xamir tomonlama menga yoqdi. Kamchilik topa olmadim. Salatlar zo'r chiqibdi. Hamma narsasi, tuzlari ham, to'ralishlari ham, bezatilishi ham hammasi joyida. Menga yoqdi. Kamchiligi yo'q. Salatlarga gap yo'q.
Menga juda ham yoqdi. Oxirgacha ham yeb qo'ydim. Ko'rinishi juda ham chiroyli to'ralgan, did bilan qirilgan. Kamchilik topaman. Kepsizlar, qizlar, jonlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kamchilik yo'qmi? Mana shuni shotga qo'yaman. Sizlar uchun maxsus taomlarim. Tomiz nima taom bu? Asarti chichvara. Ichida tiftellari bor, jahorlari bor. Antiqa taom bo'lgan. Yashang. Ovqatingizni hidlari juda ham yoqimli. Qaysi ziravorlardan foydalandingiz? Ovqatimga mayiz ziravorlardan solgandim. Un bilan ovqatim yana ham lazzatli, mazali bo'lib ketdi. O'zim o'rgili. Endi savolni beraman. Chichvarani o'zingiz tugdingizmi? O'zim tugdim. O'z qo'llarim bilan sizlar uchun maxsus yani, tayyor buyurtma qilmadingiz? Yo'q. Yashang. Bizga yeb taomiga suv emasin, chuchvaran qaynatish yaxshi ko'raman men. Taomiga baho berganingizcha, siz bor kuch taomingizga tayyorlaysiz. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi o'tiringlar. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum. Uzr, kech qoldim. Voy, assalomu alaykum. O'zim o'rgilay sizdan. Yaxshi keldingizmi? Qatta qop ketdingiz. Yo'lda aslini. Adashib qoldingizmi? Buzilib qoldi. O'tiring. Qizlar yoqimli ishtaha. Taom salatingizga ham baho beravering. Ikkinchi taom ham keldi. Tez-tez yeb baho beraveramiz, go'zalim. Qizlar yoqimli ishtaha olinglar. Komili salatga yeyasizmi, go'zalim? Ye, tanıgı çündüzüm ya, çünmadiz mi? Çünmadiz mi? Yok ama işte, iyi vurayım, devam et. Ne bu oldu kızlı? Çoran hamurlar, dırkırlar, zor bu pişipte, bu kapamak. Kamçılığı var mı? Kamçılığı yok, kamçılığı yok. Hoş kızlı, ben size bir tane soru vereyim. Bana bunu adışmasam, çoğurayı. Doğru, uzun çoğuranın kanun kaydası katı bulan, yok ki şu kaymak, yok ki smetana bulan geliyordu. Şahsen ben, uzunla kep çıkıp yapıyorum. Chuchvarani qatiq yoki smetana yoki qaymoq bilan ichmaymiz. Endi sizlarga savol. Mehmon kelganda chuchvara olib kirasizmi? Ichiga solib olib kirish to'g'rimi? Ya'ni qonun qoidasi bo'yicha chuchvarani qaymoq yoki qatiq bilan yeyiladimi? Endi. Endi bu o'ziga aniq tabiga qarab, hamma xohlagancha savolab. Agar yonida olib kirganlarda yana ham chiroyli bo'ladi. Alohida olib kirilganda, menimcha tushunarli. Lekin juda ham ko'rinishlari chiroyli, tiftellari ham mayda-mayda chiroyli bo'lib chiqdi. Jo'xori solishga nima deysiz? To'g'ri qaroqmi? Endi asart yoqat deganlari uchun yengillik qilib jo'xori solganda. Ya'ni to'g'ri keladimi, uyg'unlashadimi? Ya'ni xamir chuchvara bilan jo'xori solish uyg'unlashadimi demoqchiman. Chuchvara bilan jo'xori uyg'unlashadimi? Mana asartcha qilib olib keldim deyaptilar. Uyg'unlashadimi? Yengillik qilibdilar-da, ozgincha. Xo'p, yengillik qilingan, lekin to'g'ri keladimi? Aslida yo'q. Aslida yo'q. Lekin yengillik qilganlar, lekin sho'rvalarga ham solishadi-yu jo'xorilar. Lekin go'zalim, sho'rvaga azaldan o'zi tegi solinadi. Lekin men chuchvara bilan jo'xorini endi ko'rish. Shuning uchun sizlar men endi baho berishga haqqim yo'q. Sizlardan so'rayapman. Ya'ni chuchvara bilan xamir ovqat bilan jo'xori uyg'unlashadimi? Sho'rvaga azaldan qo'y. Esingizda bo'lsa, biz kichkinalik paytimizda bumgilar o'choqda qilib berishardi-da, jo'xorni butun sho'rvani ichiga sovurishardi. U mazali bo'lardi. Lekin chuchvara bilan birinchi marta ko'rdim. Shuning uchun sizlardan so'rayapman. Yengillik qilganlar, lekin xamir bilan jo'xorim chalay uyg'unlashmagan. Xo'p. Pishganmi chuchvarasi? İçte aslında piyazlar kıtırlap durdu. Kıyması? Kıyması değil mi bari? Aslında bari. Şimdi bunu içki mecburum ama annem geldi. Çünkü çuçuranın içi deyem, kıyma deyem ama dırtıkırlayan azgini tam bildim. Boşluk kemçilik yiyor mu? Yok. Yakın işte hali. Saat deyip kurduğumu göz alın. Sizden ahırda sorayım işte kızı bulmayın sizi. Alın devam ettireyim uzun mor geliyor sizden. Azizler biz ise nabatını üçüncü doğumge veririz. Asarti chuchvaralariga keladigan bo'lsak, asarti chuchvaralari ham yaxshi. Faqat shu anaqasini nimaga olmagan, olmasak, ichiga jo'xori solibdilar. Unaqa birinchi marta yeyishim. Mazasi yaxshi. Xamirlari ham yaxshi, tugilishlari yaxshi. Menga yoqdi. Xo'p, asarti chuchvaraga keladigan bo'lsak, chuchvarasining ichidagi piyozlari pishmay qolgan, tiftel degan mazini kiritilib turibdi hammasi.
Sho'rvalari hammasi joyida, qo'llarida tukkanlari ham bilinib turibdi. Piyoz pishmagan ichiga kamchilik kirgizdim. Chuchvara ham yoqdi. Xamirlari dirkillab pishibdi, tiftellari ham mayda-mayda qilganlari sezilib chiqdi. Sho'rvasi ham mazali maza qilib ichdik. Chuchvarani, xamirlarini o'z qo'llarim bilan qildim. Noziklik bilan chiroyli qilib, dona-dona maydagina qilib, tiftellari bilan antiqa qilib tayyorladim. O'zim yeb ko'rdim, ko'nimdagidek chiqqan. Xush kelibsizlar, qizlar jonlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kamchiliklar yo'qmi? O'z mana qo'yaman. Sizlar uchun maxsus taomlar tayyorlab qo'yishadim. Nomi nima? Italyancha Alfredo. My god. Mayoniga Maggi ziravorlardan foydalanib, tovuq filesi bilan kartoshka ham dimlab yordim. Sizlar uchun maxsus. Boplabsiz shu joyni. Yashang. Bir mehmonga kelibsizlar, shu esdan chiqmaydigan qilib kutib qoraydi dedim-da. Sizda o'zim o'rganay sizdan. Ko'ri juda ham ajoyib va ishtahochar bo'pti, yegim kelib ketdi. Xo'sh. Mazaq yeb tashlaymiz qizlar. Sizlar shirinligi tayyorgarlik ko'ring. Xo'p bo'ladi. Sizlarga yoqimli ishtaha qizlar jonlar. Qizlar olinglar. Ne oldu kızım? Ovqat zo'r chiqibdi. Mazalari ham, tuzlari ham joyida, ko'rinishlari, obkirishlari ham ishtahochi degan. Kamchiligi bormi? Yo'q, kamchiligi yo'q. Aniq? Yo'q, kamchiligi yo'q. Haqiqatdan ham ovqatga mangi ziravorlarni ishlatganlari uchun ham yana ham mazasini shirin va mazali qilib beribdi. Xushbo'y ilgi ham ayniqsa juda yoqdi menga. Hidi ham ishtahochorlik bo'lib, yoqimli ishtaha go'zalim. Rahmat. Nima bo'ldi? Yaxshi. Mazalari yaxshi, zo'r. Bom kamchilik? Kamchilik yo'q. Chiroyli qilib bezatgan. Yegim ham kelmay qoldi chiroyli bezaklarini ko'rib. Tursin shunda tomosha qotiraman deyapsizmi? Tomosha qotiring unda, yoqimli ishtaha sizga. Rahmat. Tuvlar ham sochni bo'pti. Menga rasa ham yoqdi. Bom kamchilik o'zolam? Kamchilik topolmadim. Yoqimli ishtaha. Nima deyapti? Oshpas. O'zim o'rgilay sizdan. Qosh ko'zingiz kulib turar ekan, shu xarakteringiz shunaqa yoqdi menga. Mazasi yaxshi. Sizlari, tamlari. Yo'q. Makaroni pishirish uslubi to'g'rimi? Azgina uni bo'lib qo'ygan. Nima bo'lib qo'ygan? Yo'q, yaxshi. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Yoqimli ishtaha. Maggi ziravorlari bilan taom shunaqa ajoyib va xushbo'y. Siz ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Men esa navbatni shirinlikka beraman. Alfredo ko'p tayyorlab turaman. U ham mazalari ham o'zgacha bo'lgan. Mazalari joyida, lekin xamiri bo'kib qolgan degan xulosaga qizlik kelib qolishmadimikan deb o'ylayman. Nimagaki uni ichiga pishloq solganim hisobiga hamma mahsulotlar bir-biriga uyg'unlashib, xamirini ko'rinishini o'zgartirish mumkin edi, lekin bu odatiy tayyorlangan Alfredo, u kamchilik xato hisoblanmaydi. Mana retseptim bo'yicha yeb ko'rdim, o'zimga manzur keldi. Ana endi bahoni qizlardan ishtam. Uchinchi taomimiz Alfredo u ham yoqdi. Ko'rinishlari chiroyli. Yoqdi menga u. Kamchilik topolmadim. Kamchilik. Italyancha Alfredo ovqatlari ham, ko'rinishlari ham hammasi narsasi joyida. Ishtaha bor, mazalari ham hammasi joyida. Tuz me'yorlari, kamchiliklari yo'q. Italyancha Alfredo mazali chiqqan, ichigacha sochni bo'lib. Endi mana shuncha tovuq yegan bo'lsak, endi men og'zimga yoqqani shu bo'ldi. Kartoshkalarning ham ichigacha mazalari o'tgan ziravori. Kamchilik yo'q. Keling go'zal. Xush kelibsizlar qizlar jonlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kamchiliklar yo'qmi? O'zim o'rgilaysizdan bu yurakchala qilib nimalarni olib keldingiz? Mehr deserti bu. Mehr deserti. O'zingiz qo'ydingizmi nimani nomini? Yashang. Ko'rinishi juda ham ishtahochor bo'pti. O'zingizga ham olib kelibsiz. Baraka toping. Azizlar, endi Zebo xon ham bizning yonimizdan joy oladi. Xo'sh, qizlar yoqimli ishtaha. Yurakchilar bemalol buzishinglar mumkin. Ko'rinishi juda ham ishtahochor bo'pti. Men shaxsan boshladim. Xo'sh, Zeboxon, oldin shirinlik pishirib ko'rmadingiz? Yoki birinchi martami? Yo'q, bunaqa shirinlik ko'p tayyorlayman buyurtma asosida. Sizlarga ham ilindim.
İçigi malinadan foydalandım. Malinanın özünü, vitaminlerini yo'qotmagan holatda sizlarga vitamin bo'lsin deb soldim. Boplabsiz. Hammasini birgalikda aralashtirib yesa uyg'unlashib, juda ham mazali. Buni alohida yeb bo'lmaydi, faqat bitta qo'shib yeyishimiz kerak. Sizlar ta'mi dahshat chiqibdi. Mana sizga gapir. Ya bo'lish mumkin. Men yaxshini har doim yaxshi deganman. Yana bor? Bor. Yo'qolmadim. Qolgan bo'lsa, sob bering, olib ketaman. Kecha sizni shirinlik zop ketganimdan keyin ishga vaqtim bo'lmadi. Muzlatgichga qo'yib qo'ydim. Yana syomka ishlarim bor edi. Bitirib kelib, kechqurun kofelarni damlab, massa qilib ichib oldimiz, duo qilib va bugungi shirinlik ham ajoyib. Ya'ni demoqchimanki, bugun ham olib ketaman demoqchiman. O'zim o'rgilay sizdan. Bo'ldi. Shirinlik haqidagi fikringlarni kameraga yozib qo'yganda aytasizlar, xo'p? Oldilarni maqtab yormaylik-chi. Shirinligim o'zimga juda ham manzur keldi. O'ylaymanki, qizlarga ham yoqqan. Shirinlikka keladigan bo'lsa, shirinlik ham yoqdi. Bilinib turibdi, o'zlari pazanda ekanlar. Chiroyli, bezat ishlari ham chiroyli. Hammasi me'yorida. Menga yoqdi. Shirinliklari ham hamma narsa joyida, ko'rinishlari, shakllari ham hammasi zo'r. Menga yoqdi kamchiligi. Shirinlik ham yaxshi, vaqtda yedik. Ko'rinishi zo'r, yurichali. Tamam, menga yoqdi. Hormay endi siz. Salomat bo'ling. Qaysi tayyorlashga qiynaldingiz? Hech qaysini, deyarli hammasini ko'p tayyorlaganman. Har doim tayyorlab yuradigan taomlar. Har doim tayyorlab yuradigan taom. Juda ham yaxshi. Shirinligingiz juda ham yoqdi menga. Hozir yoqqandan xursandman. Bugungi to'rt xil taom uchun restoran bob taomlaringiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ular yuzli bo'lganingiz uchun, taomlarni bekam ko'z oldimizga olib kelganingiz uchun yana bir bora kattakon rahmat. Va har doimgidek sizga ham bildiradigan tilagim oilaviy baxt va ishingizda, karyeringizda omad tilab qolaman. Rahmat. 10 ball sistemada 10 ball qo'yaman. Hamma taomlar chiroyli, mazzali, shirin. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. 10 ball sistemada ularga 9 ball qo'yaman. Ikkinchi taom chuchvaralari, piyozlari asosan pishmagan. Qolgan hammasi joyida. Sebobiga mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. 10 ball sistemadan 10 ball qo'yaman. Zebaxonga mehmondorchilik uchun rahmat. 10 ballik sistemada 8 ball qo'yaman. 10 ballik baholash sistemasida o'zimga 10 ball qo'yaman. Azizlar, sezib turganingizdek, bugun ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi va biz ertaga kim uyda mehmondamiz? Siz uyingizda mehmondamiz. Ertaga biz Yulduzxonning xonadonlarida mehmondamiz. Ko'ramiz, mana qoyla tarkinlar. Bor yo'g'i har doimgidek bir kunga xayrlashamiz. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hozircha esa xayr. Bugungi kunim o'ziga xos, unutilmas, qiziqarli, esda qoladigan kun bo'ldi. Yana ko'rsatuvga taklif qilsanglar, albatta qatnashaman. Kadr ortida qo'llab-quvvatlagan ota-onamga, oila a'zolarimga, yaqin qarindoshlarimga, do'st-dugonalarimga, hammaligiga minnatdorchilik bildiraman.